chidolmadi dil. Yana devona bo'ldim oxir mana holimga qara. Bo'zlatib tashlab ketmoqdasan, yuragim parcha etmoqdasan, holimga qara. To'kilar xazon kabi orzu, bevafo malak ko'zi ohu, holimga qara. Sarsonlar bo'lib kezayapman, taqdirga ko'nib qolayapman, holimga qara. Siz kimsiz? Har kuni bitta gapi gapiraverib charchadim. Men xotiningizman. Balkim ismimni ham aytishim kerakdir. Mayli aytaman. Lola. Bo'ldim majnun laylike, yasholmasman ammo maylike. Xiyonating tufayli ket, Bo'ldim majnun laylike, yasholmasman ammo maylike. Xiyonating tufayli ket, Ozoringdan dilim yara, to'ldi dilimdan nola, holimga qara. Menga yomon bo'ldi-da, do'stlarim ham kuldi-da, holimga qara. Sevgim oyoq ostida, ostidan ham pastida, holiga qara. Yurak yomon yondi-da, sendan xafa bo'ldi-da, holiga qara. Lolani nimaga o'ldirding? Bo'lishi mumkin emas. Lekin bu haqiqat. Bo'lishi mumkin emas. Ey, Yo'q, bo'lishi mumkin emas. ey, Mumkin emas. Lolani o'ldirganingni hech kim bilmaydi. Bo'lishi mumkin emas. Mumkin emas. Ish bosdi bo'lguncha hech kimni ko'ziga ko'rinmasliging kerak. Bo'ldim majnun laylike, yasholmasman ammo maylike. Xiyonating tufayli ket, Bo'ldim majnun laylike, yasholmasman ammo maylike. Xiyonating tufayli ket, Haligi men sizga barcha haqiqatni aytishim kerak. Men sizni xotiningiz emasman. Bu ishlarni hammasini ortida Jalil turibdi. Lolani ham u o'ldirgan. Sizni bu holatga tushishingizga u sababchi. Meni kechiring. Meni ham u yollagan.
Nima qilmoqchisiz? Shoshmang. Timur aka. Ichkariga taklif qilarsan. Uni hamma narsadan xabari bor. Yaxshi. Men senga aytgan edim-a? Ishonch men uchun sevgidan ham ustun. Sen meni ishonchimni oqlamading. Har bir narsani hisobi bor. Men sendan bir vaqt o'zida ham Lola, Yetar. ham Lola bilan bo'lgan barcha xotiralaringni tortib oldim. Bo'ldi qil. Bo'ldi qil.